Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Bosh og'rig'iga e'tibor bo'lmang. Bosh og'rig'idan shikoyat qiluvchilar juda ko'p. Bosh og'rig'ining sabablari ham anchagina. Turli kasalliklarda u turlicha og'riydi. Migren, zo'riqish oqibatida bosh og'rig'i, klaster sefalgiya degan kasalliklar bor. Bu kasalliklarda bosh og'rig'i kuchli bo'ladi. Ularning sababi MRT'da ham aniqlanmaydi. Shuning uchun malakali nevropatolog ko'rigidan o'ting. Oyoq nervlari shamollasa. Oyoqlardagi og'riqlarning sabablari anchagina. Har qanday kuchli og'riqlarda albatta shifokorga murojaat qilish lozim. Shifokor oyoqning aynan qaysi joyi og'riyotganiga, og'riq nima uchun paydo bo'lganiga, qanday vaziyatlarda og'riyotganiga, qaysi muolajadan so'ng og'riq pasayishiga e'tibor qaratadi. Ko'p hollarda oyoqlardagi og'riqlar umurtqa pog'onasi kasalligi bilan bog'liq bo'ladi. Uni aniqlashda nevropatolog ko'rigidan tashqari MRT tekshiruvi ham zarur bo'ladi. Salomat bo'ling.